Assalamu alaykum barchaga. Top-kibir. Ilkiy savollardan bugun sizlar bilan 67 va 68-ga qanday javob berish kerakligini o'rganamiz. Umumiy shartimiz ta'mirli ko, murmet ya'ni keyingi o'qib savolga javob bering sharti asosida bajariladi. 67 va 68-ga berilgan shartlar bilan tanishamiz. Xo'p, 67-da kiyoga turgan almajin marali ko'rish pishyo, ya'ni kaga kirib boradigan mos kabi tanlang deyilyapti. Ya'ni bu yerda o'rnini to'ldirish mumkin bo'lgan to'g'ri javobni tanlab olishimiz kerak. Endi 68. I kreni yongva kattin gosli ko'rishib shu. Ya'ni bu matnning mazmuni bilan o'xshashini tanlang shart asosida bajaramiz. Ha, bu matnning mazmuni bilan o'xshashini, ya'ni mazmunga mos keladimi yoki yo'q. Shunga qarab to'g'ri javobni aniqlab olamiz. Endi avval 67-ni javobini topib, matnni to'liqqonli shakllantirib bo'lganimizdan keyin 68-ni bajaramiz. Qani ketdik, birgalikda o'qiymiz-da 67-ga javobni qidirib ko'ramiz. Ketdik. Tepungan poton, chilibol poto, kol kaji mani singimnida. Ya'ni tayfun odatda 7-chi oydan 9-chi oygacha ko'p paydo bo'ladi. Ko'p yuzaga keladi deyilyapti. İran tepung dildo irimi ininde kı çüngenin hangi uğratı ben irimde o isimli de. Bunday tayfullarını ham namı bolu, yani ismi bolu, u orası da, yani Koreys tilde bolgan ismi ham bor deyil yaptı. Yani tayfullarını namlap koyulgen eken. Bu orası da Koreysçe namları yan bor eken. Tepung ye irimin tepungi çinaganan kosa ininin yolle ki nareyso Mandalga ismini de, yani tayfunning ismi, tayfunning nomi, tayfun o'tib boradigan joyda joylashgan 14 ta davlatda tayyorlanyapti, ya'ni qo'yilyapti. Irimil mandalda ism qo'ymoq ma'nosi keladi, ya'ni nomlanyapti degan ma'noda kelyapti. Angkokto ichon yon poto tepungil irimil momoda. Ya'ni Koreya ham 2000 yildan boshlab tayfunning ismini nimadir deyapti. Ya'ni nimadir qilyapti, bu yerda nuqta ekan, gapni yakuni bu. Xo'p, keyingi esa Hangogoro avval mana bu kanordan javobini topishdan avval keyingi gapni o'qiymiz-da, shundan kelib chiqib topamiz. Xo'p, Hangogoro yermil mandeltini tarim nara saram dildo parim hagi shivyun tanoril ko'rimnida. Hop, Koreys tilida ismni tayyorlagan paytda, ya'ni ism qo'yilgan paytda boshqa davlat odamlari ham talaffuz qilishi oson so'z tanlanadi deyilyapti. Endi qarang. Hop, 2000 yildan boshlab Koreya ham 2000 yildan boshlab tayfunni ismini nimadir deyapti va Koreys tilida ism qo'yilgan paytda mana bunga e'tibor beriladi deyilyapti. Demak, bu yerda taxminan javobimiz ismni qo'yiladi, ismni qo'yishni boshlashdi deyishimiz mumkin. Chunki bu yerda neon puto mana shu yildan boshlab ismni qo'yishni boshlashdi va mana bu ism qo'yilayotgan vaqtda boshqa odamlarni talaffuz qilishi oson so'zni tanlanadi deyilyapti. Endi bu yerda to'g'ri javob biz izlayotgan to'r bo'lishi mumkin. Mandalga pichak qismida tayyorlash boshlandi deb. Ya'ni Koreya ham 2000 yildan boshlab tayfunni ismini qo'yishni boshladi va ism qo'yayotgan vaqtda shunga ahamiyat beryapti degan ma'noda gap ketyapti. Endi birdan uchgacha bo'lgan javoblarimizni qo'yib tarjima qilib ko'ramiz. Hop, Ryogo ham nida chaqirmoqchi. Koreya ham 2000 yildan boshlab tayfunni ismini chaqirmoqchi. Bu javobimiz mazmunan to'g'ri kelmasa gina. Tengisi. Won Hago ismda xohlayapti. 2000 yildan boshlab ismini xohlayapti, bo'lyapti. Bu javobimiz ham mazmunan to'g'ri kelmayapti. Bu javobimiz to'g'ri kelmas ekan. Keyingisi, Paku Kiro ismida o'zgartirishga qaror qildi, deyapti. Hali 2000 yildan avval qo'ymagan ekan, endi 2000 yildan boshlab ismini qo'yishni boshladi va ana shu ism qo'yilayotgan vaqtdagi e'tibor bergan narsa haqida gap ketdi. Avval ism qo'ygandan keyin almashtirish mumkin edi. Bu javobimiz to'g'ri kelmas ekan. Xo'p, endi mana bu iltinin mana shu paytda deb ko'rsatilyapti-ku, shu vaziyatda avval kelyotgan mazmunni to'ldirib izohlab beradi. Misol uchun aytadigan bo'lsak,
Chaqaloq tug'ilgan paytda ism qo'yiladi. Gap nega qurlandi? Va keyingisi, ism qo'yilgan paytda shu narsalarga e'tibor beriladi deydigan bo'lsak, ana shu paytda, qaysi paytda? Ism qo'yilgan paytda deb, mana shu grammatika avvalda kelayotgan vaqtni nazarda tutib tasvirlab beradi. Endi 68-chi javobni birgalikda to'g'ri noto'g'riga ajratib olamsa, 67-chi javobimiz 4-chisi bo'ldi. Ketdik. Endi 68-ni to'g'risini topib ko'ramiz. Hop, Teplin Potonki Ulgova Pomesh Sengimnida. Ya'ni tayfun odatda qish va bahorda paydo bo'ladi deyapti. 7-chi, 9-chi qaysi faslga to'g'ri keladi? Yozga to'g'ri keladi. Demak, bu javobimiz noto'g'ri ekan. Qish va bahor emas. Aynan yozda bo'lardi tayfun ko'p bo'lishi. Kengisini ko'rib chiqamiz. Hop. 2-chi javobimiz. Hangugenan tepungi koyi pulchansinida. Koreyada tayfun deyarli bo'lmaydi. Tayfun deyarli esmaydi deyilyapti. Tepungi oda, tepungi singida, tepungi pulda degan so'zim deyarli shu yerda ma'nodosh deyishimiz mumkin. Ya'ni tayfun deyarli esmaydi. Tayfun deyarli bo'lmaydi deyapti. Aslida tayfun 14 ta davlatda bo'lardi. Buning ichida Koreya ham bor edi va shuningdek koreyschada bo'lgan ismi ham bor edi, to'g'rimi? Bu javobimiz demak noto'g'ri ekan. Keyingisini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Tepungi erimin yo'lni Tayfunning ismi, nomi 14 ta davlatda tayyorlanadi, qo'yiladi deyapti. Ha, bu yerda ana shu yerdan o'tib boradigan, ya'ni tayfun bo'ladigan, o'tadigan joylarda ism qo'yiladi bu, ya'ni 14 ta davlat edi. Bu javobimiz mana bu qismga ko'ra to'g'ri javob ekani. Keyingisi, 4-chisini ko'rib chiqadigan bo'lsak, 4-chi javobimiz Hop, Tepungi Hangu erimin Parmi Shepchan ya'ni tayfunning koreyscha nomi talaffuzi qiyin, oson emas deyilyapti. Nima deyildi? Bu yerda tarin nara saramdildo parmhagi shiyun tanoril korun nida edi. Ya'ni boshqa davlat odamlari ham talaffuz qilishi oson so'z tanlanadi deyapti. Demak, bu javobimiz noto'g'ri ekan. Oson emas deyapti bu yerda. Aslida oson so'z tanlanardi. To'g'rimi? Xo'p, endi bugungi darsimizda 67 va 68 ga qanday javob berish kerakligini o'rgandik. 67 ni to'g'ri javobini mazmundan kelib chiqib topib, kan o'rnini to'ldirib bo'lgandan keyin matn to'liq shakllanib bo'lsa, keyin 68 ga to'g'ri javobni, ya'ni mazmunga mos keladimi yoki yo'q, shunga qarab ajratib olamiz. Bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Fikr va mulohazalarni albatta video ostiga yozib qoldiring. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha.